Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, Vodiy qo'y bozori kanalimizning ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun Xudo xolasa syomkamizni Namangan viloyati, Namangan tumani arzonchilar va o'ptimchilar Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Shuhratjon do'stimiz bo'g'ozlaridan yaqin bir hafta, 10 kun, 2-3 kunda ham tug'ishi mumkin. Anaqalardan olib kelibdilar, Xudo xolasa yillarni ham ko'rsatib, Xudo xolasa yoritib, chiroyli qilib beramiz, metrlab. Oxirigacha kuzatinglar. 3 partiya qo'ylari bor ekan. Ona bolani ham o'ta yeriga ko'paytirib yuradigan variantlaridan ham bor ekan. Birinchi qoringa bo'g'oz ekan bu jonivorlar hammasi. Xudo xolasa 3 partiya qo'ylari bor ekan. Chiroyli qilib yoritib beramiz. Laykni bosib gumbillab tursalar ham, Xudo xolasa sizlarga charchamasdan chiqarib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelganicha. Hop, Shuhratjon, birinchi qoringa bu bo'g'oz, a? Hammasi birinchi qoringa yaqin ekan, hozir ko'rsatamiz. Xudo xolasa bir dona kashtan sorisidan, mana jonivor yuzlari ham o'ta tiniq. Ikkisi sariq variantidan o'zi to'laydigan simjun, hammasi mana o'zi to'lab ketadi. Xudo xolasa qo'ylar et boshlari ham, bo'y boshlari ham, quloq boshlari ham, hamma yo'g'i joyida. Yoshini сразу ko'rsatib ketaylikchi. Mana qo'zi hali birinchi qoringa. Bularni ham ko'rsatib qo'yaylik. Hop, mana endi eshakka chiqdi jonivor, birinchi qoringa u ham. Bu ham Mana qo'zi. Bunisi ham qo'zi. Mana uchta tiniq variantdan uzoqroqdan ham ko'rsatay. Mana Xudo xolasa shu sizlar so'ragan variantidan. Endi Shuhratjon, siz ushlab tursangiz, biz metrlab bir ko'rsatib beramizda hammasini. Xudo xolasa metr do'ng ushlaymiz. Qani, bismillah. Mana. Наоборот ekan, наоборот. Hop. 80, почти 80 ekan. 75 belisga olaverasizlar. 80 bunisiniga. Ana shu oradan qo'yib beravering. Uzunasini ko'rsatib qo'yinglar, kimdir hali Uzunasi. noto'g'ri tushunishi mumkin. Uzunasinimi? Mana. Qani? Uzunasini ham mana 85 santimetr. Mana uzun, haqiqatan oyoq qo'llari uzun qo'ylar, mana jonivorlar. Bitta-bitta ushlab yellarni ham ko'rsatamiz. Pastga tushiramiz. Mana bunisi ham o'sha 80, mana 80 santimetr. Yirik qo'ylar. Xudo xolasa, mana o'sha bittasi hali tishini yorishga bor ekan, hali qo'zi bu ham jonivor. Qani? Voy qo'y ekan, qo'y. Mana. Qani o'zini holatida tursinchi jonivor. Juda chars qo'y ekan. Mana shunaqalari ham kelib turadi. Bir payt ushlab bo'lmaydi. 75 plyus, bu ham почти 80 ga borib qolgan jonivorlar. Haqiqiy tiniq variantida mana. Mana Xudo xolasa o'sha birinchi bolani olib ko'paytirib yuradiganlarga zo'r variant. Xudo xolasa Shuhratjon, o'tgan safargilar ketdimi? Uch kun tugagan bir kunda. Uch kuniyoq tugadimi? Hozir ham so'rashyapti. Bo'g'ozlar chiqargandingizda o'tgan safar ham turli xillarini. Xudo xolasa Shuhratjon, arzon qo'ysangiz bor-u, arzon qo'ysangiz obunachilar bor-u, tashlaydi. O'z bo'lib olishadi o'zlari. Yengil qo'yamiz. O'sha. Bo'ptimchi, bu ham oz-moz qo'yadi, non chiqsa endi tirikchilik iloji yo'q. Hop, yillarni ko'rsataylik, bularni bir boshdan haqiqiy yaqin bir boshdan boshlaylik. Qani, bismillah. Uyaltirmaydiganmi mana qizarib yotibdi. Xudo xolasa mana yaxshi. Bu ham bo'g'oz, yaqin bo'g'oz jonivorlar. Xudo xolasa mana bunisini ham ko'raylik, qani. Mana Yaqin. jonivor, Xudo xolasa mana bu ham yaqin. Uchinchisini ham ko'raylikchi, so'nggisini. Mana bunisi o'ta yaqin ekan jonivor mana. O'ta yaqin bunisi. Eng yaqini mana shu ekan. Hop. Mana o'ta tiniq variantdan birinchi bolani o'sha olib ko'paytirib yuraman sifatligidan deganga bittasi sori, ikkita arashan zotli zo'ridan, mana quloq boshlar, yuzlari ham o'ta tiniq jonivorlar, Xudo xolasa birinchi qoringa. Shuhratjon, narxichi, buni narxidan gaplashaylik. Narxini yengil qilamiz, Xudo xolasa. Mana narxini Nechi puldan? Bir yerga ketyapti. Bir joyga ketyaptimi? O'tgan safarlar nima bo'ldi? O'tgan safar 3 kunda sotilgan. Sotilganmi shu kuni? Rosa telefon qilyapti ko'pchilik. Mana Qo'ylar, o'sha kuniyoq bo'g'ozlarni chiqaroldilar, har xil qo'chqorlarni rosa zo'r Narxini yengil qo'ylar qo'yamiz. chiqaradilar. Xudo Maqsad xohlasa. sotishdi Nodirjon. Maqsad sotish. Shurajon buni uyga olib kelib olib, boqayotib, egasiga dars sotish kerak buni. Sirasi narxini arzon qo'ysangiz, obunachilar qo'yib qo'yasiz, o'zlari bo'lishib olishadi. Eng yo'llar narxi. Nech puldan berasiz mana dangali? Hozirjon, bu qo'ylarni narxini, hop. Qo'yib yuboringchi, bo'ldi. Qo'ydi, qo'yib yuboringchi, bir ko'raylikchi qo'ydi. Charchov bor ekan a jicha hali. Qachon yetib keldi? Yaqinda yetib keldi. Yo'q, a? Yaqinda yetib ketdi mana, charchov bor. Qo'ylar uncha ko'ringan yo'qda. Charchov bor, qo'y mayna turadi mana. Charchov bor. Bular mana. Xudo xohlasa behijolat charchov chiqqandan keyin bir haftada chiqadi qo'ydi charchov. Uzoq yo'lda yursa bir haftada mana. Разрез lar ham hamma tomoni kiygan, xudo xohlasa. Mana qo'ylar. Nech puldan berasiz? Dangalini ayting. Uchalasini bir joyga olinsin. Dangalini. 4 million 600 dan beraveramiz. 4 million 600 dan. Oxiri. Ya kami ozmi oz o'tib berasizmi? Ozmas o'tib beraman hozirjon. Nech puldan o'tib berasiz? Labz qilingchi bir, Shuratjon. Labz qilingchi. Biz bunaqalar topish oson bo'lmayapti. 4,5 dan ketaveradi bir joyga uchalasi. Доставка qilib berasiz, a? Доставка lar bepul. Qayergada u доставка miz? Доставка vodiy bo'ylab бесплатный. Toshkent, Voha. Vohaga kelishamiz. Voha. Kelishilgan holda ozmi-oz o'rtada-da, to'g'rimi? Ko'pchilik o'rtada qilyapti-da vohalarga. Endi bu ko'p qo'yilmaydi, hurmatli obunachilar. Sababi u yoqqa o'rtada deganini sababi ko'p qo'yilmaydi. Shuning uchun foyda qilmay qoladi o'zi. U yoqqa agar yetkazib bersa, yonidan to'g'risi foyda qilmaydi. Shuning uchun hamma o'rtada qilaylik deydi. Lekin yetkazib berishga harakat qilaman. Yaxshi-yaxshi, chiroyli-chiroyli qo'ylar, xudo xohlasa, ishonchli qo'ylar. Oxirigacha kuzatinglar. Hozirjon, bu Keyingi qo'ylar partiyalar. so'z 5 milliondan oshiq bo'lsa, 15 kun Tusa ancha u 5 milliondan emas, 5,5 million, 6 million so'mdan. Savdogar. Haqiqiy. Mana shu arzonchi, mana haqiqiy olib kelib ozmazdan qolsa sotadigan bolalar. Xudo xohlasa, qolgan videoda qanaqa haligilari qolgan bo'lsa, so'rashlar qolgan bo'lsa, bemalol ekranda Shurojon nomerlar o'zlarini qoldiraman, bemalol aloqa chiqib shoshilaveramiz. Ko'pchilik sotilib ketib qolgandan keyin so'rash, men o'zimga ham telefon qilish, ash qo'ydi, menga bering. U bo'lmaydi. Bir kishiga sotib bo'lgandan keyin, hurmatli obunachilar, ashi odam olgan odam telefon nomerini beradi, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Sotsa shu odam o'zi sotaveradi. Chunki biz kanalda aldab suldab unaqa narsalar rol o'ynamaydi. O'ynasa сразу u odamni удалить qilamiz, o'rnida qaytib qo'yin chiqarmaymiz. Hop, keyingi partiyalarimizga o'tamiz. Oxirigacha kuzatib turinglar, xudo xohlasa yana zo'rlardan chiqadi. To'xullar bor ekan, ona bolani udorlardan bor ekan. Xo'p, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga to'xlini tanaqa variantlaridan, mana o'zi to'laydigan simjun variantlaridan 2 dona. Xudo xohlasa buni narxlari yengil bo'ladi. Bular hali bo'g'oz qisirligi noma'lum. Mana orqa boshlari ham umuman osilmaydigan variantda, yurish turishlaridan xudo xohlasa hammasi yo'q. Mana jonivorlar oldilari ham o'ta keng, oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat ekan mana. Xohlasa. Shurojon, yeb ichish yaxshi, sinovdan o'tdimi? Ha, Bo'ldi. yeb ichish yaxshi. Yeb ichishi yaxshi ekan. Mana bemalol qo'ylarda hali charchov bor. Qo'ylarda yaqinda yetib ketdi, charchovi bor ekan. O'ta uzun tiniq variantidan 2 dona. Mana. Qo'ylar o'ta charchagan, o'zini ham, bizni ham charchatib quvdiryapti mana. Xudo xohlasa haqiqiy tiniq variantlaridan chiroyli bir bolani, birinchi bolani olib yuradigan variantidan. Qo'chqor zo'r bo'lsa qo'shib, olib yuradigan variantidan. Shurojon, narxi nechi pul ikkalovi? Narxi hozircha 3 million 600 dan ketaveradi. 3 million 600 ming so'mdan. Kamichi kami? Kamimi? Ha. 3,5 dan ketaveradi hozircha. 3,5 dan oxiri. Sotish ham. Maqsad sotish, gap yo'q. Bu cho'pali qilmaylik, men o'zi bilasizlar, men yaxshi narx bo'lsa tortishib o'tirmayman, to'g'risi dangal gap. Men buni bozorda ham bermaydi bunaqa qo'ydi. Dangal gap. Topish Mana oson bo'lyapti. u topish oson bo'lmayapti, to'g'risi. Men ham ko'p olib kelolmayapman haqiqatdan. Obunachilar ko'pchilik so'rayapti, endi olib kelib bo'lmayapti. Xudo xohlasa telefon qilinglar, ishlaring bitadi. Buni доставка lari qayerga Shuhratjon? Доставка vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab Toshkentga ham доставка Toshkentga o'sha ham. pulda qilib berasizmi? Toshkentga ham o'sha puldan ketaveradi. O'sha pulda. Vohalargachi. Voha kelishamiz. Vohaga kelishilgan holda qilib berilaveradi. Xudo xohlasa telefon qilinglar, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Qo'yaveringlarchi qo'ydi. Ko'raylikchi. Mana. Qo'yiladi, xudo xohlasa muammo yo'q. Yaxshi, bemalol. Hop, kuzatib turinglar, ona bolani zo'ridan bor ekan, uni ham chiqarib berishga harakat qilamiz mana. O'ta tiniq variantidan bo'ldi. Xudo xohlasa narxi ham zo'r bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, so'nggi partiyamizga ona bolani haqiqiy bitta noyobidan, o'ta yerigidan ekan, yosh ko'paytirib yuradigan variantidan. U bolani qaranglar, sifatliligini, o'ta tiniq quloq boshlan uzunligini qaranglar. Mashalloh, haqiqiy qaranglar. O'ta doridan ekan. Mana onasi ham o'ta yirik narsa. Yoshini sразу ko'rsatib o'tib ketaylikchi, Shuhratjon. Mana ikkinchi bolasi ekan jonivor. Orqa boshlari ham bolalarniki o'ta tiniq, onasiniki ham zo'r mana. Sut idishlari ham bemalol to'ydiradi. Xudo xohlasa yana bitta qo'shsangiz to'ydiraveradigan variantidan mana. Eti ham semiz jonivorni mana. Quloq boshlari ham xudo xohlasa butun uzun qalin quloq olgan. Bu Idilboy variantidan. Mana o'ta sifat jonivor. Bu qaranglar bolasini go'zalligini. Layk to'xtatmay uradigan ekan. Bu qaranglar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa o'ta sifatidan ekan ona bolani. Shuhratjon, yeb ichish yaxshi? Yeb ichish zo'r. O'tdimi sinovdan? Ha, o'tdi sinovdan. Hop, ko'p cho'zmaymiz. Nech pulga berasiz, Shuhratjon? Bu yirik narsani. Nozirjon. Sifatlikni. Mana uzoqroqdan ko'rsatay, haqiqiy ko'paytirib yuradigan varianti ekan. Nech pul? Narxini aytingchi. 6 400 000 ketaveradi Nozirjon. 6 400 000 so'm. 6,5 ham emas. Yo'q. Bolasi nima? Bolasi qo'chqor. Qo'chqormi? Bolasi qo'chqor 6,5 6 400 000 so'm. Haqiqiy shoshlardan yirtib bo'ldi. O'ptimchi mahnaqa bo'ladi. Xo'p, Shuhratjon, yana o'tib beradan yirtib bormi? Hijolat qilyapman lekin so'ragani. O'tib beramiz Nozirjon yana. Qancha o'tib berasiz? Bitta labis qilingchi. Bo'ldi. Men baraka berdim. Yana bitta labis qilingchi. 62 ga ketaveradi Nozirjon. 62 ga. Ha, 6200 ga ketaveradi. Bolasi ham katta. Qaranglar, hurmatli obunachilar, haqiqiy shoshiladigan variant bo'ldi. 6 200 000 so'mga Odamga sotildi, xudo xohlasa. Qo'chqor, bolasi qo'chqor ekan. Sifatini qaranglar, sifatini bu hazilakam qo'chqorga qo'shilmagan-da bu. Mana qaranglar, uzunligini, qulog'ini, quloq tumshuqdan aylanib o'tib bemalol uchiga tegan. Mana qaranglar. Haqiqiy ko'paytirib yuradigan variantidan. Xudo xohlasa. Narxini Shuhratjon вообще zo'r qo'ydingiz qo'ylarni. Bari obunachilarimizga qo'yib bering. Danglat bo'lib olishadi. Qo'yimiz mana shu onasini bitta o'lchab qo'yaylikmi? Metrda aytganchi. Bitta metr yirik. Nimaga bu arzon qo'yyapti deb o'ylanishlari mumkin-da. Qo'yga garantiyali odamlar. Metr noto'g'ri qo'yib qo'yishibsiz. 80 plus 80 ga olish olsin a. 80 santimetrga mana qaranglar. O'ta sifat, xudo xohlasa. Qani qo'yib yuboringchi, qo'ydi, bo'ldi. Yoshini ko'rsatdik, hamma tomonni ko'rsatdik. Mana ona bolani haqiqiy jinnisi. Xudo xohlasa. Oldida baldog'i ham bor ekan mana onasini. Haqiqiy jonivorlar hali charchovlari ham chiqmabdi. Xudo xohlasa keyin ko'rinadi qo'ylar. Ha, tik turib, mana. Xudo xohlasa yurish turishlari ham muammo yo'q, ha, jonivorda. Mana bemalol aloqa ochsalar, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Mana. Men bolasiga o'ta ishqim ketdi haqiqiy. Qo'yishyapti bunaqalar 7 million, 7,5 million so'm. Zo'r bo'ldi lekin narxi o'ta tiniq bo'ldi. Xudo xohlasa telefon qilinglar, ish bitadi. Qaysi partiya yoqqan bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqinglar. Mana. Xo'p, videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa oldindan zo'r, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalariga Alloh baraka bersin. Hammani qo'rasidan mana shunaqa qo'ylardan bir qo'ra, ikki qo'ra bo'lib ketaversin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sizlarga chiqarishda biz charchamaylik, bittadan qo'llab-quvvatlab, like bosib tursalaring, gumbilab, xudo xohlasa sizlarga qo'ydi zotga ham qanaqasidan bo'lsa chiqarib berishga harakat qilamiz.